Assalomu alaykum. Bu quyonimiz karlik haqida ma'lumot beramiz. Ya'ni germilin galoboglar deymiz mana bizda. Moviy rang. Bularda ahamiyat beradigan narsamiz faqat o'sha standartga kiritilgan. Ya'ni tana qismi plotni chiroyli shaklda bo'lishi kerak. Tana qismi ahamiyat beriladigan joyimiz. Yana dumi o'sha oldingi videolarimizda kenga tirnoqlari, sog'ligiga hamma joyga e'tibor beramiz. Germilinda eng ahamiyat beriladigan joyi quloqi, bosh chaqanoq shakli, ya'ni o'sha peshonasi keng bo'lishi kerak. Korpusi tumaloq, plotni shaklda bo'lishi kerak. Quloqi Euro standartda 4 santimetrdan 5,5 santimetrgacha, ya'ni ideal sanaladi. 7 santimetrdan uzuni brak sanaladi. Vazniga kelsak bularda 1 kilodan 1 kilogramdan 1 kilo 350 gramgacha ideal vest sanaladi. 1,5 kilodan og'iri perivest, ya'ni ortiqcha vazn sanaladi. Quyon uski uzunchoq, ya'ni buni bunda tortib ko'rsataman. Ya'ni farqini demoqchimanki, buni shakli mana juda ham holatda dumaloq shaklda turibdi. Lekin uski deganda o'sha, ya'ni ingichka uzun bo'lish kerak emas germilin. Germilin dumaloq shaklda, plotnik, bosh chaqanog'i yumaloq, quloqlari kalta, chiroyli holatda bo'lish kerak. Bu hozir biz sizlarga berayotgan ma'lumot Euro standarti, Yevropa quyonlari, Chexiya standarti bo'yicha gapirdim sizlarga. Bu yerda asosiy ahamiyat beradigan o'sha qo'shimcha qilib ketaman. Ya'ni vesi yetuk quyonni 900 grammdan past bo'lsa, brak sanalyapti. 1,5 kilodan og'ir vaznga ega bo'lsa, u ham yetuk quyon, ya'ni 6 oylik, 7 oylik yoshdagi atrofidagi quyonni vesini aytibman. 1,5 kilodan og'i ham, orqasi ham, ya'ni ko'p vaznga ega bo'lsa, brak sanalyapti. Eng ahamiyat beriladigan joyi shakli dumaloq, plotni, quloqi 4,5 dan 5,5 gacha ideal. 7 dan yuqorisi brak sanalyapti. Bu ma'lumotlarda sizlarga Euro standart Chexiya kitobidan pirvoz qilib sizlarga bu ma'lumotni beribman.